KXDR AQShga eng kutilmagan paytda ishonib bo'lmaydigan zarba berish bilan tahdid qilib, deb yozadi TASS. Bu haqda 19-oktyabr payshanba kuni Koreya Markaziy telegraf agentligi tomonidan tarqatilgan bayonotda aytiladi. Bayonot Koreya yarim oroli yaqinidagi suvlarda Ronald Reagan avianosetsi ishtirokida Janubiy Koreya va Amerika harbiy dengiz kuchlari manevrlari o'tkazilayotgani munosabati bilan beriladi. AQSh biz asosiy deb belgilagan nishonlarni naq burnimizning tagiga olib kelib, aqldan ozganga o'xshaydi. AQSh shuni nazarda tutish kerakki, bizning zarbamiz ular kutmagan vaqtda va joyida to'satdan yetib boradi, deyiladi Markaziy telegraf agentligi bayonotida.